Assalomu alaykum. Opa qandaysiz? Sog'ingiz yaxshimi? Zo'rmisiz? Qayerdansiz opajon? Xorazmdan. Xorazmdan. Shu WhatsAppingizni bir ochingda. Men telefon qilgan WhatsAppni bir ochingda. Bilet olgan bizni nimaga bir ko'rsatdingmi? Ha. Nechiga chiqqan? 38-73. Soppa to'g'ri. Xorazmdan qayerdansiz? Qo'shko'pirdan. Qo'shko'pir. Yo'q yo'q. Nima ish qilasiz opajon bu yerda? Bu yerda sirkada ishlayman. Gap yo'q. Gapni ko'p aytarmaymiz. Obunachilar, opamiz mana 5000 dollar yutgan. Oling opangizjon, sovg'angizni mana shuncha xalq o'tib ketyapti. Mana o'zingiz tilagingizni bildiring obunachilarga. Obunachilarga omad, hammaga nasib qilsin. Nima deymiz? Sizlarga rahmat. Salomat bo'ling opajon. Ishonch uchun sizga ham rahmat. Ishonib ayol bo'lib albatta o'yinimizda qatnashgan ekansiz. Men shu joyni esladim. Bir ikki oy oldin bitta akamiz jitavr yutuvdi, shuni pulni olib kelib bergandimi? Ha, ko'rdim. Gap yo'q. Salomat bo'ling, ishlaringizga omad, yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin. Salomat bo'ling. Bo'pti opajon, mayli. Xo'p.